Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nazim O'zbek kanali. Do'stlar, men bugun sizlarga eng foydali va sinalgan bir saytni sizlarga ko'rsatmoqchiman, bir lajeniyani. Mana do'stlar, ketdik. Mana do'stlar, bu yerda Year Morning degan bir lajeniyaga kiramiz. Va bu yerda sizlarda yangi email va password degan joylari stoy turadi. Siz to'ldirishingiz kerak bo'ladi. U yerga emailingizni yozasiz va ikkinchisi password degan joyga o'zingizni esingizda qoladigan xohlagan parolni kiritasiz. Ili registratsiyaga kiramiz. Mana do'stlar, men уже 728 rubl ishladim. Do'stlar, bu yerda qanday qilib pul ishlash kerak? Birinchi, siz kirishingizda sizga 80 rubl bonus tariqasida beriladi va siz bu yerda zarobotga tugmasini bossangiz, sizda mana bunday Звёздный десант ва хар хил турдаги YouTube ёки игровой приложениялар чиқади. Сиз уни YouTube-ни смотреть деб олсасиз ва приложение чиқса, установить деб олсасиз. Сиз бу видеони кўрсангиз, мана бу ерга ёзиб қўйган платят за просмотр более 43 секунд и лайк 4 рубля. Сізге, сіз бұл видеоны 43 секунд көрсәңіз, сізге, ва лайк болсаңыз, сізге 4 рубл берілады. Бұйырда нама қылыш керек. Достлар, смотрит думачасын болсасыз. Секундтан өтті ва бу ерде сіз лайкни хам босып қойсаңыз хам азатни болсаңыз ва далее тугмачасы чиқади, шуни босишимиз керак. Мана достлар, менга 4 рубл берилди ва яна бир bir gap do'stlar, mana bu yerda siz pulingizni sinemat qilmoqchi bo'lsangiz, xoh o'zingizga xohlagan peshika, kivi, kashilok yoki bitcoin, xohlagan o'zingizga udobni biron bir prilojeniyada o'zingizga pul o'tkazib olasiz. Va yana bir gap do'stlar, bu yerda sizda minimalni 1600 rubl bo'lishi kerak bundan yechib olish uchun. Надо. Минимальный размер выплаты 600 рублей. Сіз 1600 рублей қылсаңыз, бен малол пулды синемат қылсаңыз болады. Мана достар, бүгінгі видео шулдан ибарат еді. Агар жоққан болса, албатта лайк басуды ұмытпаңыз. Агар азғынша кемшіліктерім болған болса, kechirib qo'yasiz va videolarimni kuzatib boring. Albatta, men keyingi videolarimda sizlarga yoqadigan va qiziqarli, foydali videolar chiqarishga harakat qilaman.
Sizler bu nazik uzun bu kanal oldu. Görüşünce hayır.